Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi darvozalarimiz tayyor bo'ldi mana. Bu darvozalarimiz qo'l mehnatidan tayyorlangan darvozalar. Materiallari 1700 tengada bo'ldi bulardan. Bunga shunaqa darvozalar qiziq bo'lsa, bizning manzil Amudaryo tumani Mang'it shahri. Manzilni birinchi aytib o'tirganimizning sababi vodiy yoqlardan ko'p insonlarimiz telefon qilib darvoza ichi so'rab boshladi. Biz vodiydan emasmiz, vohadanmiz. Qoraqalpog'iston Amudaryo tumani Mang'it shahridanmiz. Darvozalarimizning tek qismini shiviller qo'ydik, yon tomonlari profil bo'ldi. İçki profillari 4x4 1700 tengada bo'ldi. Tepa qismida oyna tarafi ochilmay tamom bo'ldi. Darvozalar polni ochiladi 2 tenga. Kalitkalari bor eshiklari. Ikkita ruchkalar o'ziga xos tarzda yarashib turibdi. Bu darvozalarimizning kraskalari oldin gruntovka, keyin kraska, keyin avtolak sepilgan. Tepa qismida oyna joylariga lazerda kesib gullarni qo'yganmiz. Oldim, orqasam 1700 tengada listlar qo'yilgan. Bu darvozamiz 3 qavat list hisoblanadi, 3 qavat. Bu joylarga 3-qavat list qo'yilgan. Telegram, Instagram raqamlarimiz 97 789 6700. Musafirda bo'lsangiz WhatsApp, Telegram shu nomerlarda bor. Tanish bilsangiz, darvoza kerak deb yurgan do'stlaringiz bo'lsa, shu videolarni jo'natib qo'ying. Tushunmagan gaplaringiz bo'lsa, izohlarda qoldiring, izohlarda javob beramiz. YouTube kanalimiz Jasur Temireshik, Instagram kanalimiz Jasur Temireshik. Kanalimizga obuna bo'ling. Bundan da yaxshi ishlarni, videolarni kutib qoling.